Assalomu alaykum qadrdonlarim. O'zbekiston tumani Beshkapa Nafega keldik. Yordam bervorsalar, shu o'g'lim tuzalishiga, o'rtoqlari qatorida sog'ayib yaxshi yursin. Shu insonlarga bir e'tibor beringda. Mana shuncha insonni Alloh taolo bir joyga jamlab qo'ydi. Sabab nima? Nima uchun bu insonlar bu yerga keldi desangiz, siz bizdan yordam so'rab turgan bir insonni ko'rsataman. Yaxshi insonlar yetib keldi do'st. Xudo xohlasa do'st, senga kerakli summani yig'amiz. Parkinson kasalligi bilan og'rib, bugungi kunda bilsangiz o'sha kasallikda insonni qo'li qaltirab turadigan bo'lib qoladi. Bugungi kunda shunga ham holi qolmagan. Mana qo'lini olib qo'ysangiz turadi, va olib qo'ysangiz shuni turadi. Sizdan yordam so'rab, sizni oldingizga murojaat bilan chiqdi. Ikkita farzandi bor, norasidalar. Biz bu insonni farzandlarini, bu insonni sizlarga ko'rsatishimizdan maqsad 45 ming dollar pul yig'ishimiz kerak. 20-30 million mahalla kuy, do'stlar, qadrdonlar yiqqan puli bor. Lekin bu pul bilan biz borishimiz mumkin, lekin davolatgan imkoniyatimiz yetmaydi. Oilada shu bitta boquvchi o'zim edim. Shu Rossiya davlatiga chiqib ishlab turardim. Hozirgi kunda yaqinda qaytib keldim. Endi shu ukamni olib borib operatsiya qilgani endi jinni qiynalib qoldim. Shunga O'zbekiston xalqidan yordam so'rab chiqyapman. Bir o'zim qayerga bo'larimni bilmay qoldim. Ikkita farzandi bor ukamni. Shu farzandlar uchun yashasin, oldi tursin, ota bo'lib. Allohdan shifo so'rang. Balkim ayrim ehsonlarda ko'ramiz, minglab ehson qilyapti odamlar. Siz ham shu insonni haqqiga ehson qiling. Yordam qiling. Bir birodarimizga kelgan sinovga hammamiz buni sherikmiz. Bu insonni o'zlariga taalluqli kartalarni qo'yamiz. Kartalari birinchisi Hayitov Po'latboy chiqadi. Dadalarim nomiga karta bu. Keyingisi nima chiqadi aka? Husanov Ziyojon. Husanov Ziyojon chiqadi. Mana shu kartalar chiqmasa pul tashlamaysiz. Mana shu insonlarning haqqiga ochilgan kartalar, bunga ko'ngildan chiqarib ehson qilishingiz mumkin. Men tagiga mas'ul insonlar nomerini yozib qoldiraman. Aloqaga chiqasiz, bular lokatsiyasini tashlab beradi. Kelib ko'rib, o'zingiz qo'lingiz bilan o'sha qiladigan ehsoningizni qo'llariga berishingiz mumkin. Sog' bo'linglar.